Assalomu alaykum, Jack Jasmine kanalining obunachilari. Bugun sizlar bilan JAC M4 modelimizni ko'rib chiqamiz. Avtosalonimizga oq va qora ranglardan yetib keldi. Yangi partiya 2026lari kirib keldi deb eshitdim. Albatta, 26. Mashinani tashqi ko'rinishi, xarakteristikasi, motor объем lari, benzin расход lari obunachilarimizga qiziq. Albatta, qaysi toifali haydovchilik guvohnomasi bilan haydasa bo'ladi, o'sha savollarga albatta bugungi videoda oydinlik kiritib boramiz. Albatta, narxlari hamda to'lov turlari bilan tanishib boramiz. Demak, bir chetdan boshlayveramiz. Mashinamizni xarakteristikasi bo'yicha ham gapirib o'tsangiz. Xo'p, mashinamizga ikkili атмосферный motorda bo'ladi. Ot kuchlari 144 ta. Benzin расход i? Benzin расход i 8,5-9 litr belgilangan. 8,5-9 litr qilib belgilangan. Mashinamizni tashqi ko'rinishiga o'zinglar bitta baho berib yuboringlar. Bu texpasportida minivan yoziladi, o'rindiqlar soni 8 plyus 1, ya'ni 9 o'rindiqli bo'ladi. Bemalol B toifali haydovchilik guvohnomasi bilan haydasanglar bo'ladi. Mashinamizni balon объем lari hop 16 размер da bo'lar ekan, kuzovlarida оцинковка si bor, baki 75 litrli bo'lar ekan. Bu mashinamizda endi orqalarini ham bitta ko'rsatib yuboramiz. Mashinamizni orqa qismlari ham mana ayrim modellarda man ko'rmadim, spiral bilan bu yerda дворник larini ko'rmadim, lekin M4 da bor ekan, форточка li oynalari, dislami, xullas nima kerakli bo'lsa hamma narsasi bor. Salon ichki qismlarini birma-bir tanishtirib o'tamiz. Mashinamizni salonlarini ko'rishingiz mumkin. Mexanika korobkada bo'lar ekan, konditsionerlari bor mashinamizni. Aynan mexanika korobka bo'lishiga qaramasdan men shaxsan o'zim ko'rganim, kruiz kontrollari ham bo'lar ekan bu mashinamizda, Android monitorlari bilan jihozlangan. Umuman olib qaraganda mashinamiz har tomonlama zo'r. Bu yerda bizda обшивка lari кожзам bilan jihozlangan. Ikkita oldi oynasi электронный bo'ladi. Bu yoqda bizda центральный замок bor. Fara регулировка deysizlarmi, пищалка larigacha ko'rdim bu mashinamizda. Endi orqa interyerlarini ham bitta ko'rsatib o'tamiz obunachilarimizga. So'z isboti bilan degandek, mana gapimizga ishonmaganlar bo'lsa, mana mashinamizdan ishlab chiqarilgan yili 2026-yil 4-oyda chiqqan. Mashinamizni mana salonlarini ko'ryapsizlar. 8+1, shu boya aytib o'tganimizdek 9 o'rindiqli. Bu yoqda bizda passajirlarga juda ham удобство lari ko'p, переключатель lari bor, USB portlarigacha bor mashinamizda. Aynan konditsionerlari ham двухзонный bo'lar ekan. Подстаканник deysizlarmi, xullas nima kerak bo'lsa hamma narsa bor. Дальний yo'lga yurganinglarda mana shaxsan Rossiyaga qatnaydigan obunachilarimizni orasida eshityapman, что bu mashina дальний da hech qaysi mashinaga yo'l bermasdan juda ham zo'r trassa bosadi. Qiroli bo'lib boryapti deb eshitdim. Shunaqa. Buni bagajlarini ham ko'rsangiz, orqalarini ham bitta ko'rsatib yuboramiz. Buni bagajlari ham bor. Mana mashinamizni orqasi, mana ushlab tursangiz buni сиденья lari yig'ilar ekan. Откидной bo'ladi. Bemalol. Agar yo'lovchilar soni kam bo'lsa, bagajinglar bo'lsa, mana bu yerga bemalol yuklarni ortib ketsanglar bo'ladi. Umuman olib qaraganda bu mashinani talabgori, xaridorlari juda ham ko'p. Bilmaganlar uchun bu videoni olamiz, albatta sizlarga manzur keladi deb o'ylayman. Xo'p, bu mashinamizni eng anu nima deydi? Kulminatsion nuqtasi. Tan narxi qancha? Bularning tan narxi 243 million 180 ming bo'ladi. Xo'p. To'lov turlari? To'lov turlari avtokredit asosida boshlang'ich 30% bilan olib chiqib ketsanglar bo'ladi. 1 yildan 5 yilgacha. 1 yildan 5 yilgacha. Перечисление ga oladigan bo'lsa, deylik, misol uchun firmalar. Firmaga ham NDSlari bilan hammasini narxi bir xil, narx o'zgarmaydi. Ranglarichi bu mashinamizdan? Ranglaridan oq, qorasidan hozirda наличие da bor. Bemalol to'lov qilib, сразу olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Bonusiga nima qilib berasiz? Bonusiga тонировка sini qilib beramiz, полик larini yoyib beramiz, chiroyli qilib мойка qilib, под nomerlarini taqib jo'natib yuboramiz. Eslatib o'tamiz, promokod Jack Jasmine desanglar, shu bonuslarni qilib berishadi. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha chiroyli qilib bir kunda ishligi hal bo'ladi. Shunaqa. Bir kun ham o'tirishmaydi. ketmaydi. Mana, ertalab kelsalar, обед dan keyin уже chiqib ketadilar. Endi yana bitta narsani aytib o'tish kerak: bir xillada ko'ramiz, misol uchun, 1 soatda, 2 soatda ishingiz hal bo'ladi deydiganlar ham yo'q emas, albatta. Mana shu masalaga ham bitta oydinlik kiritib yuborib, shu bilan obunachilarimiz bilan xayrlashib, davom etaveramiz. Ho'p, 1 soat, 2 soat deb aytayotganlar, endi bilmadim, o'zini vijdoniga havola. Biza Lekin bor naqdga narsani olsa, bir aytamiz. 2 soatda bitadi ishi. Shunaqa, naqdga olsa, 1 soatda shundoq borib оплата qilib kelishadi, moshinani haydab chiqib Kredit ketishadi. bo'ladigan bo'lsa, ertalabdan kelishsa, Shu обед da, kechgacha moshinani haydab chiqib bemalol ketishadi. haydab chiqib ketishadi. Ho'p, boya yana bitta narsa esimdan chiqdi, подвеска siga to'xtalib o'tmamiz. Подвеска sini man o'zim xarakteristikasini o'qiganimda, oldi пружина bo'ladi, orqasi ресор bo'ladi. Lekin ресор bo'lsa ham, man o'zim bu mashinani ko'p test drive qilganman, orqalari otmaydi. Nima desam ekan, uzoq yo'lga yurganingizda ham u yoq bu yoqqa og'ib sho'ng'imaydi mashinamizni. Hop, bugungi обзор imiz sizlarga manzur keldi deb o'ylayman. Albatta, bizani kuzatishda davom etinglar. Mehnatimizni qo'llab quvvatlagan holda, albatta, kanalga obuna bo'lib, layk, подписка tugmasini bosish esinglardan chiqmaydigan umiddaman. Musofirdagi qadrdonlarimiz, vatandoshlarimiz, vatanimizga eson omon qaytib kelinglar. Allohning panohida bo'linglar. Eng kamida mana shunaqa bundan ham zo'r mashinalarni haydash, yaqinlarimizga подарка qilish albatta hammamizga nasib ro'zi aylasin deb qolamiz. Sizni ham iliq tiriklaringiz bo'lsa, bemalol xayrlashib olishingiz mumkin. Hammanglarni Jak Avto O'zbekistonda kutamiz. Jak Rohatda joylashganmiz. Kelsanglar, chiroyli qilib chiqazib beraman. Ориентир ni ham tushuntirib yuboramiz. Qo'li tarafdan kelaverishingizda shunda beton zavod bor. Shunda beton zavodda o'tganingizdan keyin Jak Avto saloni keladi. Katta qilib yozib qo'yganmiz Jak Motors deb. Bu yoqdan kelaverishingizda Rohatdan kirib kelasiz, 200 metr, 300 metr ichkariga kirganingizda. Servislar ham mana o'zinglarda. Servis ham o'zimizda. 12 ta viloyat bo'ylab servislar ham bor. Servisimiz bor. 5 yil garantiya beramiz mashinaga, 100 000 kilometrgacha. Joninglar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda qanaqa mashinalarni albatta обзор ini qilaylik, kommentariyada yozib, esinglardan chiqmaydigan umiddamiz. Joninglar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar.